بسم الله الرحمن الرحيم, الرحيم. الحمد, لله. الحمد لله والصلاة والسلام, والسلام, والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه كل عام يخش الكتاب لين عزيز اللهم شيخ حضرت لرنين ويب سايت لرغي سلام لر بز اكشن كورغان مز وسيوغان مز نرسل إليكم السلام biz sizlarga qohradan misrdan Azhar sharifdan salom yo'llaymiz Alloh tutgan ro'zalaringizni tungi bedorliklaringizni va solih amallaringizni qabul etsin sizlarga rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sizlarga baraka oyi ramazon keldi degan so'zlarini bu oyda rahmat tushadi bu oyda duolar ijobat bo'ladi degan so'zlarni eslatmoqchiman bu oyning avvali rahmat o'rtasi mag'firat va oxiri do'zaxdan qutulishdir alloh taolodan bu oyda bizlarni o'z rahmatiga musharraf qilishini gunohlarimizni mag'firat etishini ayblarimizni yashirishini va bu muborak oyning dozaqdan xalos bo'lganlardan qilishini so'rab qolamiz Amin. rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlarning eng saxovat peshasi edilar hech narsani jamg'armas balki har bir so'raganga beraverar edilar lekin ramazon oyi kelganda jabroil alayhissalom u kishiga qur'onni -Qur o'tkazdirar edi har ramazon bir marta o'tkazib olardilar faqat oxirgi yil ikki marta o'qiganlar ramazonda jabroil alayhissalom kelgan kezlari rasululloh sollallohu alayhi vasallam xayru saxovatda tutqunsiz shamoldek bo'lib ketardilar <shall�> ramazon oyining o'ziga xos vazifalari bor ushbu vazifalarning birinchisi ro'za tutishdir ro'za tutishga qodir bo'lgan kishi qorin va farj shahvatlaridan tiyilmog'i lozim ikkinchi vazifa namozdir shuning uchun <sum> rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zingizga mening va to'g'ri yo'ldagi xalifalarimning sunnatlarini lozim tuting ularni qoziq tishlaringiz bilan tishlang deb aytganlar umar ibn xattob roziyallohu anhu bizga ramazonda 20 rakat tarovih namozini o'qishni joriy qilganlar yaxshilikdagi ziyoda ham yaxshilikdir uchinchi vazifa qur'oni karimdir bu oy qur'on oyidir quron tunni yaxshi ko'radi kechani ozginasidan boshqasini ibodatda tik turib o'tkaz yarmini yoki ya undan bir oz kamaytir yoki ya u yarimga yana qo'sh va qur'onni ta'til bilan tilovat qil kechaning bir qismida u ila bedor bo'l senga nofila bo'lsin sen. shoyadki robbing seni maqtovli maqomda tiriltirsa albatta biz uni muborak kechada nozil qildik albatta biz ogohlantirguvchi bo'ldik o'sha kechada har bir hikmatli ish ajratilib hal qilinur biz tomonimizdan bo'lgan amrga binoan albatta biz payg'ambar yuborguvchi bo'ldik robbing tomonidan ko'rsatilgan rahmatdir albatta biz u qur'onni laylatul qadrda tushirdik laylatul qadr qandoq narsa ekanini senga nima bildirdi laylatul qadr 1000 oydan yaxshiroqdir qur'on kechasida o'qiladi ramazon oyidagi tilovatning o'ziga xos o'rinlari va sirlari bor ularni o'tkazib yubormaslik kerak ramazonning vazifalaridan yana biri ko'p zikr qilish alloh taolo qur'oni karimda bas meni eslangiz sizni eslayman va menga shukur qilingiz kufr qilmangiz deydi allohni ko'p zikr qilguvchi erkaklar va ollohni ko'p zikr qilguvchi ayollar o'shalarga olloh mag'firatni va ulug' ajrni tayyorlab qo'ygandir ramazonda duoni ko'paytirmoq lozim hadislarda duo ayni ibodatdir duo ibodatning iligidir deb aytilgan biz duoda bardavom bo'lishimiz darkor garchi qabul bo'lmasa ham chunki u duo oxiratga zaxira qilib qo'yilishi ham mumkin <hattâ> bu oyning vazifalaridan yana biri fitr zakotini chiqarish ushbu fitr zakotini chiqarmaguningizgacha ro'za ibodatingiz yer bilan osmon orasida muallaq bo'lib turadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni shariatga kiritishlaridan maqsad kambag'al miskinlarga taom ro'zadorlarning xato va kamchiliklarini poklovchi bo'lishini iroda qilganlar ushbu oyning vazifalaridan biri bemorlik yoki boshqa sababdan ro'za tuta olmaganlarning kafforat to'lashidir ushbu oyning yana bir vazifasi unda yaxshiliklarni qilib qolishdir alloh taolo yaxshilik qilinglar shoyatki najot topsangiz deb aytgan Wa wa fi hadithin in kana sanaduhu da'ifan. rasululloh sollollohu alayhi sallam ramazondagi amallar to 700 yuz barobargacha ziyoda bo'ladi shuningdek ramazonda yomonliklar ham ziyoda bo'ladi deb aytganlar zaif hadis aydan tudaf. <türüz> Hada huwa mahall fi lianahu hadisning zaifligi shundaki chunki qur'onda yomonlikning jazosi o'z mislidek yomonlikdir deb aytilgan rahmatillahi bina. ushbu oyning vazifalaridan yana biri tavba va olloh tomon oshiqishdir ushbu oyning vazifalaridan yana biri e'tiqof o'tirishdir ushbu oyning vazifalaridan yana biri umra ibodatini ado qilishdir chunki nabiy sollallohu alayhi vasallam ramazondagi umra haj kabidir deganlar imom nasayning rivoyatida ramazondagi umra men bilan haj qilish kabidir deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam besh namoz ramazondan ramazongacha jumadan jumagacha cümle umradan umragacha orasidagi gunohlar uchun kafforotdir deb aytganlar ushbu oyning xususiyatlaridan yana biri ramazonning oxirgi o'n kunligining toq kunlardan qadr kechasini qidirishdir albatta <laughs> inson ramazonning fazilatini va rahmat <laughs> tushishini bu oyda shaytonlar zanjirband bo'lishini bu oy mehru muruvvat hamda kishi o'z birodarlariga yordam qo'llarini cho'zadigan oy ekanini bilganida edi yilning boshqa oylari ham ro'za bo'lishini orzu qilib qolardi barcha bu fazilat har yili yaxshilikda bo'lgan holingizda nasib etsin keling azizlarim hozirdanoq ramazonni barakasidan bahramand bo'lishga kirishaylik bu yilni boshqa yillarni o'tkazib yuborgandek o'tkazib yubormaylik robbingizdan <laughs> bo'lgan mag'firatga va kengligi osmonlaru yercha bo'lgan taqvodorlar uchun tayyorlab qo'yilgan jannatga shoshiling alloh tomon qochinglar ramazoningiz muborak bo'lsin alloh sizu bizning ibodatlarimizni qabul qilsin toki bu oydagi sakinat va rahmatni duolar ijobati va xayr barakani iftor vaqtida duolar ijobat bo'lishini unutmang ro'zadorga iftor oldidan ijobat bo'ladigan duo bordir bu fursatda o'zingiz ahli oilangiz va vataningiz ravnaqi uchun ummati muhammadni har xil yomonliklardan saqlashini fikr xotir jamligini, ahvol yaxshilanishini gunohlar mag'firat bo'lishini qiyomat kuni nabiy alayhi salom bayroqlari ostida bo'lishini duo qilishni unutmang albatta alloh bularni ro'yobga chiqarishga qodir zotdir Allohim sayyidimiz muhammad va u kishining ahlu ashoblariga salovotu salomlar yo'llagin